Boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim, qarzim, sharafim. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam Har doim shunaqa gullarni, shunaqa olqishlarni ardog'ida bo'lib yuringlar, ota ona bo'lib har doim bularni baxtini, kamolini ko'rib yuringlar va bunaqa gaplar har kuni bo'lsin xonadoningizda. Va eng yaxshi narsa, amallar niyatga bog'liq. Shu ilm dargohida niyat qilishdi farzandlarimiz yuzinglarni oqlashga, sizlarga munosib farzand bo'lishga degan oliy maqsadlarni qo'yishdi. Shu o'y tark etmas meni, bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.